Yigitim bo'lsa zo'rg'a aytaman. Sani sevaman, yaxshi ko'raman deb sanga qayerdan aytaman. Man shayxman. Turmaydi sanga. Arabistonlik shayx. Bunda ayollik iffati yo'q deganlar, sanlarga bitta gapim bor. Man Ey, unaqa demanglar. Tur нахуй. Man o'zimni sevgan insonimni oldida o'zimni qanaqa tutish kerakligini sizlardan ham yaxshi bilaman. Agar yigitim bo'lsa, bunaqa дерзкий ligimni qayerda qilaman, nimada qilaman, juda yaxshi bilaman. Mani kallamda nima borligini sizlar bilmaysizlar. Gapir. Mana Nigin, qarang. Esnay. Uringlar. Qara Nigin. Hozir menga ikki og'izma ayol sevib qolgan qizni gapirasan, man xuddi boy yigitda endi o'zimni olib, san endi нормальный muomala qilaman-da. Bunaqa jonim, ponim deyish yo'q. Yaxshimisiz? Bu man o'ragani harakat qil, qani man qani o'ralamanmi, yo'qmi? Qani bitta harakat o'rashga harakat qil. Yo'q, ertaga запись chiqib ketadi. Нифига себе. Запись ni ko'rib olay, запись dan qo'rqadigan odam bizami? Biz ham muhim ham. Ha, bilaman, давай. Man kimdir sevib qolib, qarayapman unga. Вот qisdim. Shaurma olib kelayapti. Qalaysiz? Man gapiryapsizmi? Alo, qalaysiz? Telefonda gapiryapsizmi? Man gapiryapsizmi? Ismingiz nima sizni? Furqat aka, qalaysiz? Taniysiz lekin. Taniysiz. Nima, shaurma yeganimni ko'rib kelyapsizmi? Bilmaysan, bo'lmaydimi? Toshga to'xta, boshqatdan, boshqat. Chingiz aka de, Chingiz aka de. Furqat aka. Chingiz aka de. Man laqabing bilan chaqirmayman, isming bilan chaqiraman. Ha. Ismimni qayerdan bilasan sen? Man ismimni aytganim. Furqat isming. Давай. Furqat aka. Buzma, buzma, stop, stop, stop. Kadr, motor chiqib ketdi, tamom. Qalaysiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nima, qayerda adashib qoldingizmi siz? Yaxshimisiz? Nimaga? Men sanga sevgi izhor qilamanmi hozir birinchi? Man boyman-u. Kambag'alsan, taqachini qizisan просто. Man shaharga kelgansan. Endi man mashinamni ko'rgansan, ichkariga kirgansan, shaurmaxonada shaurma yeyapman. Abdulaziz Abdushi, rahmat. Bu birinchi man nimaga man gapiraman? Man Man sevishayotganman. boyman. Man kimdir bilan sevishsam, birinchi kunda, ikkinchi kunda, uchinchi kunda asalim jonim qila olmayman. Jonim demaysan, qalaysiz deysan, nima gap? Bu qanaqa joy, yo'q, bu yo'q deysan, bir nimani so'rasha, gapdan gap qilib Давай, qolib давай, давай. ketaverasan. Bolalarni urasmi? Давай. Ha. Qalaysiz? Ha, yaxshi, rahmat. Bu kishi kim, ofitsiantmi? Ko'p shaurma olib kelaver. Qaramayapti, qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Nima gap? Gaplashsang bilan gaplashsang manaman нахуй. Gaplashmasang to'rt tomoning qibla. Пошёл. Voy, jala! Qizi qara, gaplashasanmi mana mandan? Gaplashmasang пошёл. Dangal siktirligi. Наглый. Rahmat, rahmat. To'xta, man ham qiz bolaman, man ham нежный lash. Ha, нежный roq, такой важный roq, нежный roq bo'lgan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum salom. To'rtingizga siksang maylimi? Voy, astag'firullah, uzr, sani ko'rsam so'kkim kelaveradi-da, nima qilay? Nima qilay? Voy, astag'firullah, uzr, 1000 bor, 2000 odam. So'kinmasdan. 2000 odam mani so'kayotganimga Nega chiroyli kechiringlar, bo'lgan. iltimos, so'kayotganim uchun kechiringlar, u so'kkim kelmayapti. Hazillashyapman-da, endi hazil qilib so'kyapman, xafa emasmisizlar mandan? Не то emasmi? Ha, uzr, ha, 1000 bor so'kayotganim uchun. Просто прикольный bo'lsin deb so'kyapman. So'kmayman. Uzr, kechiringlar, so'kayotganim uchun uzr. 1000 bor mani kuzatayotganlar. Uy, 5x 5x o'rtada 5x ustiga bosib uramiz. Nima deyapsiz? Bitta shaurma Chingiz, san olib keling. gapir, san gapir. Man bilan tanishmoqchi bo'lgin, man aytaman senga. Man o'rayman san. Endi o'rash bunaqa bo'ladi, qara. Black Soul от души. Qara. O'rash bunaqa bo'ladi, nega? Давай. Abdulaziz от души. Qara, qara, qara. Qalaysiz, yaxshi yigit. Ha deb qarang, doktormisiz? Nima qalaysiz deysiz, doktormisiz? Nima deyishim kerak sanga? Yo'q, xato bosh qalaysan deyish kerakmi? Chiroyli gapirgin. Telefoningizdan telefon qilib olsam maylimi, zaryadkam o'chirib qoluvdi. U yoq, bu yoq, tort. Tort, tort. Bu daraja romantik emasman-da man. Yo, endi o'ramoqchi bo'lasan-da. Tasavvur qilsam, bu hindcha kinoda o'ynayapsan. Mazaki, rahmat. Qahatga Bocha, man san qilmaganman, o. Lekin Bocha, san zo'r bo'lasan. Короче, bitta gap aytaman. Siz Man kim tanish, man bilasan, manga yoqqan odamga nima deyman? Gaplashgandan keyin. Siz menga yoqasiz, to'g'risi. Man sizdan yashirmayman. Istamasmisiz desam, yo'q deysan, mashinang bor-u. Man unaqa tanishmayman, to'g'risi. Unaqa Mashinam Hali buzilib siz menga qoluvdi. yoqib qoldingiz, to'g'risi deyman. Siz menga yoqasiz deyman. Man bilan gaplashgingiz kelyaptimi, gaplashasizmi? Yo, gaplashasizmi demayman. Siz menga yoqasiz deyman. Sizni yaxshi ko'raman. Aldab Faqat nima qilaman bezlik man? gapir. Basharing g'isht kelma. 3, 2, 1, motor. Assalomu alaykum. Yaxshimi? Shaurmaxonani qachon bilasiz? Yaxshi yigit, sizda gapim bor edi. Ha? Siz menga yoqasiz. Siz menga yoqasiz. Man sizni yaxshi ko'raman. Rostdan. Серьезный. Серьезный. Yaxshi ko'rasiz meni. Sevaman. Birdan bunday любой 26 ta gul beringlar, 26 ta gul. Bunaqasi bo'lishi mumkin. Men sizni yaxshi ko'raman deb kelsa agar, men ham sizni yaxshi ko'raman devormanki man. Yaxshi qiz siz o'zingiz. Man senga gap otmayman. Bo'ldi, sevgingga. Qara, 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 qara. Javobni qara, javobni qara. Yaxshi qiz kim deb o'ylayapsiz siz o'zingizni? Meni ham o'zimga yarasha orzu havasim bor. Orzu havasingizga o'xshar ekan sizni. Mani kim deb o'ylayapsiz? Gapirasiz bilan. Mana shunaqa yengiltak bolalar deb o'ylayapsizmi? Eng nafratlangani mana menga g'urur qilib gaplashgan yigit. Menga g'ururini olib tashlab, men bilan gaplashsin. Mana bo'ldi. Bo'ldi. Men ham sizni yaxshi ko'rib qoldim. O'zingiz qayerda o'qiysiz? Xullas, kelishayotgan joyini gapirdik. Davom etyapmiz, davom. Qayerda o'qiysiz? Oling qani shaurmadan, kofelardan iching, qani. Shaur dietadaman, semirib ovqatlayapsan. O'zingiz ham ariqlab ketibsiz lekin. Og'irligingiz qancha bu? 64 kiloman. Och qoringami, to'q qoringami? Ikkala hammasida bir xil, hech o'lchanmabman och qorin bilan to'q qorin bilan. Молодец. Endi bo'sh vaqtingizda nimalarga qiziqasiz? Bo'sh vaqtimda ko'chada aylanib yuraman mashinamda. Men ham yaqinda bitta restoran ochgandim, bila. Xohlasangiz o'sha restoranni Sen aylantirib bla blani gapirib ko'rding, bir marta hayotimda bla blaga borib xato qilibman, o'la. Men bolalar bilan Shu diskotekaga borishni yaxshi ko'raman, uyda o'tira olmayman. Siz men hozirdan aytaman, men uyda o'tirishni yaxshi ko'rmayman. Diskotekaga boraman, u yoqda bu yoqda o'ynayman. Men uyda o'tira olmayman, ko'cha aylanishim kerak. Men sizga uylanganimdan keyin men uyda qamab o'tira olmaysiz. Tushundingizmi? Oldindan aytishim kerak siz xarakterlarimni. Siz bilishingiz kerak shuni. O'rash bunaqa bo'ladi, nega? Давай. Abdulaziz Abdushkin. Qara, qara, qara. Abdulaziz Rahmon. Botillo qiz. От души uzr ham bor so'kayotganim uchun hammanglarni yaxshi ko'raman, uzr. Bu labiz o'zingiznikimi yoki bu chizdirganmisiz? Похуй emasmi, siz labim bilan nima ish? Yana qarada bilan нежный bo'lgan, chiroyli. По-любому, mani vivo от души vivo, mani oldimga kimdir kelib labing desa, пошёл deb yuboraman, nima man labim. Bo'lmasam boshqatdan motor o'chirdik, kadrni boshqatdan motor ketdi. Qatlisiz tillo qiz. Farg'onalikmi? O'zingizchi? Toshkentlikman men. Farg'ona qayerda turib? Farg'onada shunaqa chiroyli qizlar bormi? Любой 12 ta viloyatingizda hammasida chiroyli qiz bor. Просто ular o'zini internetga chiqarmaganda, yaxshi yigit. Men o'ylaymanki, sizni bir qayerdadir kinoda ko'rganman deb o'ylayman. Ha, yo'q, tushingizda ko'rgansiz. Tushingizda ko'rgansiz. Amerikani kinolarida ko'rganmanmi? Ha, men o'shandagi Amerika kinolaridagi qizman. Ha, yomonsiz lekin kinoni vaqtini sal cho'zinglar qayinda. O'zingga qutqargan gandon. Suka. Давай. Uchamiz. Biz. Gan.